Dasturimiz homiysi Rapim shampunlari. Rapim shampunlari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz. Assalomu alaykum qadrli futbolchilar. Rozi bo'lasizlar, yana podkast tariqasida taqdim etyapman va ko'chada yozyapman. Bu mashinalar ovozi shum bo'lishi mumkin ozgina, lekin fikr mulohazalarimni bildirib olishga imkon beradi. Hozir bir zarur bir joyga kirib ketishim kerak. Shuning uchun miyamda g'ujg'on aylanayotgan fikrlarni sizlar bilan o'rtoqlashmasam bo'lmaydi. Demak, kecha qiziqarli o'yinlar bo'lib o'tdi. Manchester United keyingi bosqichga chiqdi Angliya Kubogida. Reading klubini mag'lub etdi va Casemiro 2 gol muallifi bo'ldi. Favqulodda 2 golni Toni Kroos uslubida kiritdi. Hamkasbim Qahramon Aslanov Twitter akkauntida Kroosdan o'rgangan gollardan birini kiritdi dedi. Birinchisini oddiyroq kiritdi, lekin ikkinchisini rostdan uzoqdan Kroos uslubida yo'lladi. Naq birari klyushka bilan uradi-yu shaybani. Ana shunaqa tarzda kiritib yubordi. Va shu uchrashuvda Rashford yaxshi harakat qildi. Rashford umuman hisobni ham ochgan edi, VAR tomonidan bekor qilindi. Keyin boshqa chiqdi Manchester United. Tottenham Son Heung-minning urinishlari evaziga keyingi bosqichga chiqdi. Manchester City ham chiqqan. Endi buradan keyin ma'lum bo'ladi. Nimchorak final o'yinlari bo'lib o'tadi. Angliya Kubogi bu. Angliya Kubogi. Liga Kubogida finalgacha bitta uchrashuv qoldi. Yarim finallarning javob o'yini qolgan, bilasiz. Newcastle Southampton, bu tomonda Manchester United Nottingham Forest'ni mag'lub etgan birinchi uchrashuv. Ular shu Ispaniyada Barcelona jamoasi derbi uchrashuvini o'tkazdi. Og'ir bo'ldi. Girona maydoni, kichik stadion, traktorning stadioniga o'xshash stadion. Camp Nou'dan sal uzoqroq, lekin Kataloniya hududida joylashgan. Juda qattiq o'ylandi Girona. Yo Barcelona zaifroq o'ynadi, yoki Girona haqiqatdan ham borini tashladi. Endi ikkinchi jamoa bo'lib zo'r o'ynaydi Girona doimo. Xullas, uchrashuvda 1-0 hisobi qayd etildi va meni hayron qoldirgan narsa, do'stlarimiz bilan uchrashuvni ko'rib o'tirganimizda e'tibor berdim. Yana dedim, chap tomonda Dembele tushyapti. Boshda o'zi chap qanotga olingan, bilasiz, Usmon Dembele. Birinchi o'sha Neymar ketgan, Neymarning o'rniga olib kelingan va jarohat olgan edi. Va xristal futbolchiga aylangan edi o'sha holatdan keyin. Bu safar ham tushdi va yarim soat o'ynamasdan jarohat oldi. O'sha davrlarni esladim. Yana ya dedim, Rafinyani o'ngda o'ynatish uchun bechora Dembeleni chapga tashlayapti. Jarohat olgandan so'ng uning o'rniga so'nggi paytlarda asos tarkibda mutlaq haligi tushishga o'rgangan, o'rgatib qo'ygan Pedri tushdi zaxiradan va gol muallifi bo'ldi. Pedrining goli ham o'sha chap qanotdan uyushtirilgan hujum evaziga bo'ldi. Chunki Alba o'ynadi u tomonda. Alba agarda hujumga o'tadigan bo'lsa, o'sha qanotga hamma narsa yuklanadi. Lekin XG'da Jironaning imkoniyati baland. Jirona ko'plab hujumlar tashkil etdi va uchrashuvning eng yaxshi futbolchisi, garchi Pedri deyilgan bo'lsa ham, nazdimda Ter Stegen. Ter Stegen yana fenomenal seyflar muallifi bo'ldi. O'tkazmayapti. Men uning tashqi ko'rinishiga e'tibor berdim. Yosharib ketgandagi sochini bir yosh yigitlardek qilib olgan, yuzi ham yosharib ketgandek. Noyer yo'q, Germaniya terma jamoasining ham birinchi raqamli posboniga aylangan va hozirgi kunda shaxsiy fikrim dunyodagi eng yaxshi darvozabon bo'lib turibdi. Agar shaxsiy fikrim qiziq bo'lsa, sizga aytaman, dunyodagi eng yaxshi darvozabon ayni pallada Mark Andre Ter Stegen. Eng yaxshi futbolchi nazdimda, mana shu so'nggi oyini qaraydigan bo'lsak, jahon chempionatidan keyingi ko'rsatkichlarni va o'yinini ko'radigan bo'lsak, bu Markus Rashford. Xullas, Barselona qiyin g'alabani qo'lga kiritdi va o'sha Lewandowski diskvalifikatsiyasidan muvaffaqiyatli o'ta oldi. Ya'ni
Leva 3-3 uchrashuv o'tkazib yuborish kerak edi. Ana shu 3-3 uchrashuv o'tdi. Hammasida 1-0 hisobida g'alaba qozondi. Va o'yinlarni ko'radigan bo'lsak, barchasida Barcelona 1-0 hisobda g'alaba qozongan, qiyin g'alaba. Bu chempionlik xarakteri shakllanib borayotganini ko'rsatadi. Bugun Realning o'yini bor. Oson o'yin emas. Realda oson o'yinning o'zi yo'q, Real Sociedad bilan. 6 ochkolik farq qisqartirish uchun ham Real borini tashlaydi. Ko'ramiz. Bugun o'zi bir qator o'yinlar bor, o'zi qiziqarli o'yinlar bor. Kechagi o'yin haqida gapiradigan bo'lsak, kechagi kun haqida Bavariyaning natijasi meni ajablantirdi. Eintracht ustidan g'alaba qozona turib 1-1 hisobi qayd etildi. Shupamatin jahon chempionatidan keyin o'zini ko'rsata olmayapti. Butunlay o'zgardi. Jahon chempionatigacha bo'lgan Shupamatin boshqa, jahon chempionatidan keyingi Shupamatin o'zgargan. Gol ura olmayapti, zaxiraga olindi. Bu tomonda Eintrachtda gol muallifi Kolo Muani bo'ldi. Kolo Muani yaqinda ham gol urgan edi. Chempionatida Eintracht safidagi eng zo'r futbolchilardan biri. Xotirjam urdi va boya Barselonani aytdim-ku, 3-2 uchrashuvda 1-0 hisobida g'alabalarga erishgan. Bavariyada sal boshqacharoq holat. Yan Zommer 3-uchinchi uchrashuvda o'ynayapti va uchalasi 1-1 hisobi qayd etildi. Zommer gol o'tkazyapti. Zommerning gollari bir-biriga o'xshash. Aynan Noyerning hali yutuqli jihatlarni ko'rsata olmayotganligi uchun o'z o'rnini vaqtida tark etmayotganligi uchun kiritilyapti. Bu raqiblar tomonidan zo'r o'rganilgan. Zommerning yaxshi tomonlari bo'lish bilan birgalikda zaif tomonlari ham bor. Ana shu e'tibordan yani Zommerning mana shu kamchiligidan yaxshi foydalanishyapti. Xullas do'stlar, Bavariya yaqin qoldi ta'qibchilariga, chunki Union ham g'alabaga erishdi, Leipzig ham g'alabaga erishdi. Farq bir ochko tashkil etyapti, zo'r kurash kechsa kerak. Ayniqsa yani Zommer darvozada turadigan bo'lsa, bitta gol o'tkazish kafolati bordek. Endi Italiyaga o'tamiz. Italiyada Inter jamoasi qiyinchilik bilan g'alabaga erishdi. Cremonese uyiga yo'l oldi. Cremonese haligi jon jahdi bilan kurash olib boryapti. Seriyada qolish uchun oxirgi imkoniyatlardan birini ishga solmoqda. Va bu o'yinda katta sahnaga Lautaro Martinez chiqdi. Va jahon chempionatidan keyingi eng yaxshi futbolchilar nominatsiyasida Markus Reshfordga raqobat qilishi mumkin bo'lgan futbolchi u, ya'ni Lautaro va Lukman. Ademola Lukman. Lukman yana kecha gol urdi. 12-ta gol urdi. Umuman o'zgargan, Atalanta g'alaba qozondi va hozir Inter 2-1 hisobida g'alabaga erishib, turnir jadvalining yuqorisiga ko'tarildi. 2-chi o'ringa chiqdi va Milan bugun o'yin o'tkazadi. Milan agar yutmasa, tamom, 3-chi o'rinda qoladi. Inter bilan Napoli o'rtasidagi farq 10 ochkoni tashkil etyapti. Napoli bugun Roma bilan o'ynaydi. Va qiziq holat, Atalanta 4-chi o'ringa ko'tarildi, yutib. Hozir pastda Roma bor. Romaning o'yini Napoli bilan, Napolining o'yini Roma bilan. Bittasi baribir ochko yo'qotadi turnir jadvalida. Ayniqsa Napoli yutadigan bo'lsa, Atalanta uchun bu foydali bo'ladi. Italiya seriyasida endi 2-chi o'rinchi kurashni ko'ramiz va bu ancha shiddatli tus oladi. Ammo Lautaro Martinezga respekt, kechagi uchrashuvda olib chiqib ketdi o'zi. Haqiqiy hujumchilarga xos tarzda harakat qildi. Lukman ham xuddi shunaqa. Shunaqa do'stlar. Shunaqa hozirgi kunda biz sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlar biroz tahlil shundan iborat. Bugun o'yinim bor Napoli hamda Roma. Ana shu uchrashuvda ko'rishamiz va parallel endi Real bilan Real Sociedad ekan. Ko'pchilik o'sha o'yinni ko'rsa kerak, lekin Napoli Romani ham ko'radigan muxlislar talaygina topiladi. Buni ham yurtimiz yo'q. Jose Mourinho omad tiladi. Yaxshi yigit dedi Shomurodov. Bu degani u Spetsiya vakili. Spetsiyada ham ko'rishdi. Spetsiyada ham videoga tushdi. Do'stlar, ko'rishguncha salomat bo'ling. Dasturimiz homiysi Rapim shampullari. Rapim shampullari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz.